bolalik odam maza qildi lekin bor. Ancha bo'ldi lekin bunaqa o'tirmaganimizga bor. Odam maza qilar. Bilasanlar, shim bozorda biznesim zo. Etgancha jajo, ishxoningga qorovulchilik dokumentim tiqib qo'yinglar. Anga qaroq ayni ishing yaxshi-ku, qorovulchilikda nima qilasan? Yaqinda ajrashganmi? Suddan qog'oz kuyurib, jonimga tegib ketdi. Shanga yengichi yo'li chiqibdi-yu, dokumentim qorovulchilikni topshirib qo'yib, arzimagan puldan to'layar ekanmi? Shunaqa degan mushik, xotining kim bo'lishidan qat'i nazar farzanding o'zing pushti kamaringdan bo'lganu, bersang farzanding uchun berasan, ko'chadiklarga chochvorasan-u, sandek erkaklar ko'payib ketdi. Qorovulchilik kirib olaman deb azmiga pullar to'layveraman deb. Tug'dirishdan oldin o'ylash kerak edi.